Yevropaning ko'plab yoshlari o'rtasida urf bo'lib borayotgan tatuirovkalar tarixida bugungi kunga kelib inqilob yuz berdi. Ya'ni tatuirovkalarning eng qimmat va yangicha uslubda chizdirish urfga aylandi. Bu ultrafiolet tatuirovkalardir. Tanaga rasm yoki belgini umrbod qolishini bila turib chizdirish kimlar uchundir yoqimsiz yoki aqlsizlik hisoblansa, yana kimlar uchundir san'at sanaladi. Ultrabinafsha tatuirovkalar bu tatuirovkalarning yangicha va eng qimmat, shuning bilan birga eng xavfli turidir. Bu tatuirovka faqat maxsus nur yordamida ko'rinadi. Kunduz kuni u deyarli ko'rinmaydi. Siz ko'rayotgan suratlarning barchasi ultrafiolet tatuirovkalar hisoblanib, ularning yomon tarafi bu inson uchun xavfliligidadir. Uni chizilishdan oldin soha mutaxassislari mijozning qon guruhini va sog'ligini albatta tekshirishadi. Sababi ultrafiolet tatuirovkadan keyin insonda tana saratoni boshlanishi mumkin. Bu tavakkal qilib keyin afsuslangandan foyda yo'q degan gapdir. Uning qimmatligiga to'xtaladigan bo'lsak, bu tatuirovka uchun maxsus bo'yoq ishlatiladi va aynan shu bo'yoq ultrabinafsha nurda o'zini ko'rsatadi.